Assalamu alaikum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingimiz davomida pandemiya davrida siz tomoningizdan Sog'liqni saqlash vazirligiga oid kelayotgan savollaringizga javob beramiz. Birinchi savol. Biz dunyo bo'ylab koronavirus ko'rsatkichlarini muntazam kuzatib bormoqdamiz. Nima uchun koronavirus infeksiyasi bolalarda kattalarga nisbatan yengil o'tadi? Hozirgi kunda ushbu masala bo'yicha yagona fikr mavjud emas. Koronavirus bolalarda askariyat hollarda yengil shakldagi ORV singari kechadi. Tomoq og'riydi, yo'tal, burun oqishi va aksirish kuzatiladi. Kasallik og'irroq kechayotgan bo'lsa, tana haroratining 37,5 dan 39 darajasigacha ko'tarilishi mumkin. Holsizlik, bosh og'rig'i kuzatiladi. Yengil kechishiga olib keluvchi sabablarga quyidagilar bo'lishi taxmin qilinadi. Kattalarga nisbatan sog'lom o'pkaga ega ekanligi tufayli bolalar kasallikni og'ir shakllarga beriluvchan emas. Ikkinchisi, bolalar ayniqsa erta yoshdagi bolalar yomon odatlarga, chekish va boshqalarga ega emasligi. Uchinchisi, tug'ma immunitet, ya'ni nospesifik himoya bolalarda kattalarga nisbatan kuchli bo'lganligi. To'rtinchi sabab, COVID-19 virusi hujayra ichiga kirishi uchun o'z oqsilini inson hujayralaridagi S retseptorlar bilan bog'laydi. Bolalarda ushbu retseptorlarning soni va faolligi kamdir. Ya'ni bolalarda virus kirishi uchun nishonlar kam. Bolalar bog'cha maktablarida o'zlarini juda ko'p yangi respirator infeksiyalarga uchraydilar. Buning natijasida ularda bir qator kasalliklarga qarshi antitelalar hosil bo'lib, ularning miqdori kattalarningga nisbatan ko'p bo'lishi kuzatiladi. Lekin shuni yodda tutish kerakki, bolalarda ham kasallik o'tkazilib yuborilsa va shifokorga kech murojaat qilinsa, hamda ularda nafas olish tizimining xronik kasalliklari bo'ladigan bo'lsa, ularda ham og'ir kechish holatlari kuzatilishi mumkin, hattoki o'lim darajasigacha olib kelishi mumkin. Ikkinchi savol. Группа Минздрава Российской Федерации вчера заявила, что в Узбекистан приедет группа российских врачей. Расскажите, пожалуйста, об этом подробнее, сколько человек, на какой срок. Группа российских специалистов готовится к отправлению в Узбекистан. Об этом заявил глава Минздрава России Михаил Мурашко в понедельник 10 августа на заседании Президиума Координационного совета по борьбе с коронавирусной инфекцией. 16 августа ожидается приезд 40 специалистов для оказания помощи в борьбе с коронавирусной инфекцией. В течение месяца они будут совместно работать с узбекскими специалистами в рамках борьбы с коронавирусной инфекцией, оказывать практическую и методологическую помощь. Все они имеют опыт лечения пациентов с диагнозом COVID-19. В состав группы входят анестезиологи, реаниматологи, инфекционисты, эпидемиологи, врачи-терапевты и кардиологи. Также хотела бы отметить, что специалисты из России недавно вернулись из Республики Казахстан, выполнив свою задачу по борьбе с коронавирусной инфекцией. Учинчи саваль. Россия давлаты билан вакцинаны олиб келиш бойича ишлар олиб борилияптими? Ma'lumki, bugun bir qator mamlakatlar sog'liqni saqlash va farmatsevtika tizimlarida koronavirus davosini topish yo'lida tinimsiz izlanishlar olib bormoqda. Misol uchun, Xitoy, Hindiston, Buyuk Britaniya, Rossiya farmatsevtika kompaniyalari yaqin vaqt ichida vaksina ishlab chiqarishni boshlashdi hamda tugatilishmoqda. Hozirgi kunda prezidentimiz topshiriqlariga binoan vaksinani xarid qilish va mamlakatimiz aholisi vaksinani amalga oshirish yo'llarini o'rganib chiqish maqsadida yetakchi olimlar va tajribali shifokorlardan iborat ishchi guruhi tuzilgan. COVID-19 vaksinaning klinik sinovlari barcha bosqichi yakunlanmaguncha mamlakat uni sotib ola olmaydi. Vaksina sinovlarining barcha bosqichlari o'tgandan keyingina xalqaro sertifikatlashtirish amalga oshiriladi. U qaysi davlat yoki laboratoriya bo'lishi hozircha bizga noma'lum. Hozirgi kunda Xitoy hamda Rossiyaning Akademik Gamaleya nomli epidemiologiya va mikrobiologiya milliy ilmiy markazining koronavirusga qarshi ishlab chiqarilgan vaksinalarni har tomonlama o'rganib chiqmoqda. Ishchi guruh har tomonlama o'rganib bo'lib, O'zbekistonda ishlatish bo'yicha o'z xulosalarini bersa, vaksinani olib kelish, ishlatish tartiblari va muddatlari belgilanadi. Keyingi savol ma'lumki, bir qator mamlakatlar sog'liqni saqlash va farmatsevtika tizimlarida koronavirus davosini topish yo'lida tinimsiz izlanishlar olib bormoqda. O'zbekistonda ham vaksinani ishlab chiqish mumkinmi?
Ushbu savolga men quyidagicha javob bergan bo'lardim. Uni O'zbekistonda ishlab chiqish masalasi nechog'li bizga ahamiyatli hozirgi davrda. Vaqt kutib turmaydi. Koronavirus infeksiyasi O'zbekistonga kirib kelgan. Kasalliklar soni oshib bormoqda. O'limlar soni ham asta-sekin ko'tarilib bormoqda. Vaksinani ishlab chiqarish uchun, uni klinik sinovlardan o'tkazish uchun vaqt talab qilinadi. Uni O'zbekistonda ishlab chiqargandan ko'ra tayyor vaksinani ishlatgan ma'qul. Mabodo ishlab chiqarish lozim bo'lgan taqdirda O'zbekiston Fanlar Akademiyasiga qarashli immunologiya instituti, bioorganik ximiyo instituti va ximiya va o'simlik moddalari institutlari bazasida ishlab chiqarsa bo'ladi. 5-chi savol. Koronavirus infeksiyasidan saqlanish uchun menga do'stlarim muntazam burunni tuzli eritma bilan chayib turishni tavsiya etmoqdalar. Ushbu usul himoyalanishimga yordam beradimi? Yo'q. Ushbu kunga qadar burunni tuzli eritma yoki sho'r suv bilan muntazam yuvib turish yangi koronavirus infeksiyasidan himoya qilinishi bo'yicha dalillar yo'q. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, burunni sho'r suv bilan muntazam chayib turish odatiy shamollashda tuzalish jarayonini tezlashtirish maqsadida ishlatiladi. Biroq burunni muntazam shu tarzda yuvib turish nafas olish yo'llari infeksiyasini oldini olishda samarali ekanligi haqida hech qanday bugunga qadar dalillar yo'q. 6-chi savol. Можно ли применять горячую ванну против новой коронавирусной инфекции? Прием горячей ванны не спасает от заражения COVID-19. Нормальная температура тела держится в пределах 36,5 градусов до 37, независимо от температуры воды в ванне или душе. Напротив, принятие слишком горячей ванны может нанести вред и вызвать ожоги. Лучший способ защититься от коронавируса – частое мытье рук. Это позволит уничтожить вирусы, которые могут находиться на коже, и избежать заражения в случае прикосновения к глазам, рту или носу. Ожидается ли в Узбекистане вновь введение карантина, или этот карантин был последним? Прежде всего, мы хотим поблагодарить всех жителей нашей страны за терпение, за медицинскую культуру, а также за дисциплинированное соблюдение карантинных ограничений, введенных 10 июля этого года. Это позволило стабилизировать ситуацию, связанную с распространением коронавирусной инфекции. С 15 августа в стране смягчаются карантинные ограничения. Это необходимо, чтобы обеспечить устойчивую работу экономической и социальной сфер, а также облегчить условия жизни населения. Об этом отмечается и в заявлении специальной республиканской комиссии. Смягчение правил карантина не означает его отмену. Во избежание всплеска заражений коронавирусной инфекцией комиссия и Министерство здравоохранения Республики Узбекистан настоятельно призывают граждан продолжать строго соблюдать меры индивидуальной защиты. На днях специальная республиканская комиссия сообщила, что несоблюдение мер индивидуальной защиты может привести к повторному увеличению числа заболеваний, что, в свою очередь, вновь может вынудить ввести требования жесткого карантина. Менің ортағым коронавирусның еңгіл дәрежесі білен кәсәлініп, ұш шарайтыды даволен мұқты. Онам ұбілен мұлақатты болгенлігім сабабли, хар күні менге йоқмаса да, шамалашны алдыны алады деп, тауымымге ачық мұруч, екі ачық қалампыр қошып бер мұқтылар. Айтышлары бойынша бұл ұсул инфекцияны профилактикасыға кірер екен. Шу расма? Oziq-ovqatga qo'shiladigan achchiq qalampir ishtahani ochish uchun ishlatilishi mumkin, lekin hech ham koronavirus infeksiyasi bilan kasallanishni to'xtatmaydi va davolanmaydi. O'zingizni yangi koronavirus infeksiyasidan himoya qilishning eng yaxshi usuli bu ijtimoiy masofani saqlash, qo'llarni tez-tez sovunlab turish va niqob taqishdir. Bundan tashqari vitaminlarga boy oziq-ovqatlar bilan ovqatlanish, jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish, sayr qilish toza havoda hamda o'z vaqtida uxlash uyqu organizmni infeksiyadan himoya qilish funksiyasini ko'tarish xususiyatiga ega. Uy pashshalari COVID-19 infeksiyasini tarqatuvchilar bo'lib hisoblanadilarmi? Hozirgi vaqtda uy pashshalari COVID-19 virusli patogenni yuqtirishga qodir ekanligiga oid biron bir dalil yoki ma'lumotlar mavjud emas.
COVID-19 virusi asosan havo tomchi yo'li orqali tarqalib, ular bemorga yo'talganda, aksirganda yoki gaplashganda yuqishi mumkin. Bundan tashqari zararlangan, ifloslangan yuzlarni ushlab, undan so'ng qo'llarni yuvmasdan ko'z, burun yoki og'izga tekizganimizda yuqishi mumkin. Можно ли носить маску во время выполнения физических упражнений? Во время выполнения физических упражнений пользоваться маской не следует, так как она может препятствовать комфортному дыханию. Потоотделение может быстрее приводить к намоканию маски, что затрудняет дыхание и способствует росту микроорганизмов. Важной профилактической мерой во время выполнения физических упражнений является соблюдение дистанции не менее 1 метра от окружающих. Albatta, ko'pchilik karantindan so'ngi avvalgi hayot tarziga tezroq qaytishni istaydi. Karantin choralari yumshatilgach, nimalarga e'tibor berishimiz kerak? O'zimizni bu kasallikdan qanday saqlashimiz kerak? Dunyodagi va respublikadagi vaziyatni chuqur tahlil qilgan holda karantin choralari yumshatilgach ham ushbu kasallikni profilaktikasi sifatida ba'zi qoidalarni o'zimiz uchun saqlab qolganligimiz ma'qul. Virusdan himoyalanishning 3 eng muhim usuli bor. Bu haqida bir nechta ilmiy maqolalar yozildi. Fan buni hozirgi kunda isbotladi. Ijtimoiy masofa hali ham amalda. 2 metr salomlashish muloqot davrida hamda ommaviy joylarda 2 metr masofani saqlashingiz kerak. Qo'lingizni tez-tez va yaxshilab yuvishingiz kerak. Bu oddiy sanitariya gigiyena qoidasi nafaqat koronavirus infeksiyasini oldini olishda, balki boshqa boshqariluvchi yuqumli infeksiyalarni oldini olishda ham ahamiyatga ega. Tibbiy niqoblardan foydalanish kerak. Korxonalar faoliyati tiklangach, ko'chalarda odamlar gavjumlashadi. Ehtimoliy xavfdan o'zingizni himoya qiling. Tibbiy niqobni bir kunda o'rtacha 4 marta almashtirish kerak. Uyda tikilgan niqobni ham taqish mumkin, ammo har qanday niqobni har 2 soatda almashtirish zarur. Bularning bari oddiy, lekin juda muhim tavsiyalardir. Virus 80% nazorat qilinadi, ichkariga kirmaydi. Iloji boricha soatiga kamida 6 marta xonada xonaning havosini almashtirib turing. Qo'l yuvib, niqob taqib, masofa ushlansa, virus organizmga juda oz tushadi. Kasallik yuqqan taqdirda ham virusning dozasi tanaga oz miqdorda kiradi. Buni nisbatan davolash oson va yengil kechadi. Shunday ekan, hushyorlikni boy bermasligimiz kerak. Karantindan so'ng ham faoliyat hayotga mas'uliyat bilan qaytishimiz lozim. Bu sizning yaqinlaringizni, o'zingizni hamda mamlakatimizning kelgusi hayoti uchun juda muhimdir. Hozircha bugunga kelgan savollar shulardan iborat edi. Qiziqarli savollaringizni kutib qolamiz. Salomat bo'ling. E'tibor